Hurmatli fermerlar, Agrota Holdings kompaniyasida yangi turdagi ekin ekadigan сеялка lar yetib keldi. Ikki xil turdagi сеялка larimiz yetib kelgan. Standart, arzon turdagi, ikkinchisi haydalmagan yerlar uchun ekin ekadigan сеялка lar. Bu standart сеялка miz diskli сошник lari bilan jihozlangan. Hatto o'g'it tashlash сошник lari ham diskli hisoblanadi. Urug'larni bir xil chuqurlikda, bir tekisda ekish imkoniyatiga ega bo'ladi. Urug' ekish, hattoki urug' tushish jarayonini ham o'zining kompyuteri yordamida nazorat qiladi. Do'stlar, bu сеялка miz markerlari gidravlika hisoblanadi. O'g'it baklari temirdan yasalgan. Baquvvat, sifatli сеялка larimiz makkajo'xori, paxta, mosh va shu kabi urug'larni ekish uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Do'stlar, bu turdagi standart diskli 4 qatorli сеялка miz narxi atiga 140 million so'm chiqadi. Ikkinchisi esa yerni haydamasdan to'g'ridan to'g'ri ekish uchun mo'ljallangan сеялка lar. Ramalari va disklari o'ta baquvvat temirdan yasalgan bo'ladi. Bu ham yuqoridagi сеялка ga o'xshab gidravlik marker, kompyuter va diskli сошник lardan tashkil topdi. Bu сеялка da eksangiz yerni haydash, tekislash, barana, mola tortish xarajatlarini tejaysiz. Bug'doyni o'rib bo'lib, orqasidan сразу eksangiz bo'ladi. Bu yangi tejamkor texnologiya hisoblanadi, do'stlar. Bu yer tanlama сеялка miz narx atiga 200 million so'm. Do'stlar, bu сеялка larimizni ham 0 foizlik lizing shartlari asosida 50% bosh to'lov to'lab, 1 yildan 2 yilgacha lizing asosida xarid qilib ketishingiz mumkin. Do'stim, bilaman, siz ham сеялка qidirib yuribsiz. Срочно pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki direktda plyus belgisi qoldirsangiz, o'zimiz ham aloqaga chiqamiz. Bu videoni maksimal darajada сеялка qidirib yurgan do'stingizga yuborib qo'ying. Manfaatli bo'ladi, xursand bo'ladi.